Qori bo'ladimi? Agar Alloh oyatdan o'zini o'qib o'tsa, dam joni keladi ekan, hozir sher bo'lgan gapiradi, oluvga bo'lgan. Agar oyatdan Allohda temir qo'rg'onning ichida bo'lasiz, o'zingiz ham yolg'on gapirmaysiz, sizni ham birov aldaydi. Shaytonning masjidi. Qanaqa bozor bo'lishyapti? Uchinchi so'ragan narsasi shu bo'ldiki, seni mana shu 4-chi xuddi Baytullohning tepasida 4-chi osmonda xuddi shunaqa Baytulloh bor. Farishtalar sig'inadigan Baytulloh. Ana shu Baytullohning yerga qurib bu joyga Ibrohim alayhissalom odam otalarimiz chaqirgan bo'ldi. Endi qaranglar. Ularda xuddi shayton aldadida, men nariyoqqa olib kelyapman gap. Ularda shayton aldadida, man qilingan mevani yeganlardan keyin birlari mag'rib, birlari mashriq, birlari janub, birlari shimol tomonga chiqarib yuborildi. Quvdi. Jannatdan quvdilar. Ana odam otamiz Hindiston tomonlarida Shri-Lankada qabrlari bor. Ramziy qabrida nomi, bizlarning tarjimasi ona shahar. Ona shahar degan ma'no bildiradi. Judday muborakda qabrlari bor. Men bitta gurta olib borganman, ko'rdik, tashlandi, qoldi yotibdi, o'shani boshqa bormadim deb. Endi qarang, endi mana bu joyda ular 300 yil sarson-sarg'azonlik yashadilar. 300 yildan keyin yurib odam otamiz mana shu tomonga kelib qolganlar ekan. Shunda mana shu rahmat tog'ini ustiga chiqib, rahmat tog'ida ikki rakat nafl namozini o'qib, Allohdan so'raganlar ekanki, o'zini jannatdagi sherigini ro'para qilishlar. Haligindan keyin shu duosi yuzlaridan qo'llari tushgan zamoniyoq yo'llarda paydo bo'lib qolgan. Bu joylar duolar ijobat bo'ladigan joylarda turibmiz. Mana bu joylarda duo. Chunki odam otamizning duosi ijobat bo'ldi, momo holda uchrashdilar. Ular mana shu joyda sevinishganlarida bir-birlariga gaplari ko'payib ketib, o'zlarini boshidan kesilganlarni gapirib, peshin namozini o'qitdilar. Arasalar peshin namozi tuga boryapti, vaqti tuga boryapti, asr namozi kelib kelyapti. Darhol o'rnlaridan turdilarda peshin namozi bilan asr namozini jam qilib o'qidi. O'shaning shu Qurbon hayitida qurbonlik mana bu joyga kelgan hoji ota, hoji onalarimizga haj amiri, mana hozir haj amiri Nuriddin hoji domilla bo'lib kelganlar, bizning vaqtimizda Usmon Xaylov kelganlar. Haj amiri imomgarchilikka o'tadilar, peshin asr namozlari jam qilib o'qiladi. Mana dinlar ko'pincha qiladi. Endi qaranglar, mana shu tarzda gapiramizki, mana Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ham hammalarimizga ma'lumki, 4 marta umra, 1 marta haj qilganlar. Eng oxirida hajjatul vidoga, haydlashuv hajjiga kelganlar. Rizoliging ostida qilinganlar ekan, mana shu qilingan xatm qurollarni avvalo o'zing dargohingga qabul maqbul eylagin. Uni samarai savoblaridan, mana shu manzilgohlardan o'tib ketganlarga, payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga, ahli baytlarga, sahobai ikromlarga, jamiki o'tgan umidvorlarga, shularning qatorlarida mana bu duoga qo'llashtirgan hoji haramayn otaxonlarimizdan, onajonlarimizdan umidvor bo'lib o'tgan umidvorlarning barchalariga, ota-onalarimizni, hech umidvorlarimizni, aka-uka, opa-singillarimizni, mahalla kuylarimizdan umidvorlarning barchalarini ruhoniyatlariga, mana shu xatm Qur'on qilib, nimaiki yaxshi niyatlarda qilingan bo'lsa, ularni ham mana shu qalblarini o'zing ko'rib turibsan, ularni qalblaridan o'tkazganlarni ham barchalarini ruhoniyatlariga Allohim baxsh etsin. Barchalarini o'zing tariqai rahmat kishishday jannat qilgin. Qorong'ularni yorug' aylagan obi Kavsar suvlaridan serob qilib, iymonlarni o'zlariga hamroh qilib, barchalarni yotgan joylarini jannatning boshqalaridan bo'lgan bir bog'chalaringga aylantirgin. Jannatingning eng ulug' joylaridan jannatul mavo, jannatul naim, jannatul firdavs, jannatul rayonlaringdan joy bergin Parvardigor. Parvardigor olam, sengagina iltijo qilamiz, sendagina yordam so'raymiz. Mana bu duolari ijobat bo'luvchi joyda, bir Arafat vodiysida bir ulug' jamoat bo'lib duo qilyapmiz. O'zingning va'dalaring bor Parvardigor olam.
ulug' bir jamoat bo'lib qilingan duolarni qaytarishga hayo qilaman degan va'dalaring bor. Allohim bizni g'oyibi g'azinangdan bizlarga hammalarimizga o'zing solih soliha farzandlar ato etgansan. Solih soliha nabiralar ato etgansan. Avvalo ularni barchalarini Parvardigori olam umrlari bilan rizqlari bilan berganing uchun bo'lsin. Ularni barchalarini umrlarini uzoq qilgin, rizqlarini ulug' qilgin. Ketmaydigan davlatlarga, o'chmaydigan ilmlarga ega qilgin. Ikki dunyo saodatiga musharraf qilgin. Ikki dunyoda kamlik ko'rsatmagin, ikki dunyoda o'zingdan hifz himoyani saqlagin, o'zingdan o'zgaga muhtoj qilmagin Parvardigor. Biz mana bu joyda turgan barcha hoji ota, hoji onalarimizga ham, farzandi nabiralarimizga, ota onalariga, barchalarimizga Parvardigori olam doimo o'zingga mana bu joylarda iltijolar qilib, duolar qilishni bizlarga nasib qilgin. Parvardigori olam farzandi nabiralarimizni sog'lik salomatlikda baxti kamollarimiz o'zi baxti kamollarini o'zlarimizni juftda halollarimiz bilan sog'lik salomatlikda ko'rib yurishni bizlarga nasib qilgin. Amin. Parvardigori olam mana bu o'zingni nazaring tushgan yuzlarga, mana bu ulug' joylarga bosgan qadamlarimizda birinchi va oxirgisi qo'yman. Takror kelgusi safarlarda farzandlar bilan nabiralar bilan birga kelishga barchalarimizga nasib qilgin. Parvardigori olam bizlardan duo so'raganlar bor ekan. Allohim mana bemorlar bor ekan. Bemorlar bizlarga o'zi shifo bersin. Ular mana tungi tongga ular Parvardigori olam shifga qarab o'zingdan duo so'rab yotibdilar. O'zingga oson Parvardigori olam. Ularni hayotga qaytargin. Ularga shifoi tomir, shifoi kamol yetirgin. Yana Allohim mana farzand talabida bor duo so'raganlar bor ekan. Allohim o'zing kalomingda aytyapsan, xohlagan odamga yolg'iz qilib beraman. Xohlagan odamga o'g'il qiz qilib aralashtirib beraman. Xohlaganimga jufti bilan beraman. Xohlaganimni bermasdan sinayman degansan Parvardigori olam. Ularga mana shuncha kun bermading, sinading Parvardigori olam. Hammasiga ular shukronalar aytib, tunlarda tonglarga ular o'zingga iltijo qilyaptilar. Ularga ham Allohim tilaklarini yetkazgin. O'zingga oson bo'ldigin. Ularga ham o'zingga g'oyibi g'azina solih soliha farzandlarni ato etgin. Ularni ko'rganda ko'zlar qonadigan, ikki dunyoda rahmat etadigan, ota onalarning haqlarini fahmlaydigan farzandlardan qilib bergin. Tarixiy qurollar qilgin. O'zbekistondagi buyuk davlatni boshqaradigan shaxslardan qilgin. O'zingni kabalaringga imom bo'ladigan shaxslardan bergin Parvardigor. Barchasi o'zingga ayon. Mana uzoq yurtda musofirda yurganlarimiz bor Parvardigor olam. Ular shu bir so'mimda ikki so'm qilamanmikan deb oilamni, ro'zg'orimni kamchiligini tiklayman deb Allohim o'zingga tavakkal qilib yuribdi. Ularni ham o'zingda hifz himoyada saqlagin. Topganlariga baraka bergin. Allohim qarzdorlar bor ekan. Ularni qarzlariga o'zing tez kunda qaytarishlariga o'zing najot bergin, o'zing yo'l ko'rsatgin, to'g'ri yo'lga hidoyat etgin. Parvardigori olam sengagina iltijo qilamiz, sendagi yo'ldan so'raymiz. O'zingda va'dalaring bor. Otani farzandga, farzandi otaga qilgan duosini ijobat qilaman, qaytarmaysan degansan. Biz mana ham farzand ham ota maqomida turibmiz. Allohim musofir duosini ijobat qilaman degansan. Mana musofir bo'lib duo qilyapmiz. Bizlarning duolarimizni ijobat qilgin. Sengagina iltijo qilamiz, sendagina yo'ldan so'raymiz. Biz seni borligingga, birligingga, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam seni yerdagi elching ekanligiga chin dilimiz bilan ishonamiz, bilamiz Parvardigor olam. Seni jannating haq, do'zaxing haq, kitoblaring haq, o'lgandan so'ng qayta tirilishing haq. Parvardigor olam bizlarni mana shu ulug' makonlarda duosi ijobat bo'ladigan joylarda, o'zingni nazaring tushgan yerlarda mana ota momo havolarimizni duolari ijobat bo'lgan, Rasulullohning duolari ijobat bo'lgan, ularda qadamjonlari tekkan joylarda turib duo qilyapmiz. Mana shu qilayotgan duolarimiz o'zing ijobat qilgin. Sengagina iltijo qilamiz, sendagina yordam so'raymiz. Va sallallohu taala xayri xalqihi Muhammadin va ala alihi va ashabi ajmain bi rahmatika arhamar rohimin. Allohu akbar. Allohu akbar. Rahmat.